to'g'risini aytsam, men yomon gap gapirmoqchi emasman. Ular babi meni ukalarim. Ular adashyapti, lekin bularni qo'rqayotgan, endi bilmayman, kim turibdi bularni ustida, kimlar bor. Bularni qo'rqayotgan o'sha nuqtasi meros, ya'ni o'sha mulk. Bularni qo'rqayotgan nuqtasi shu paytgacha men indamayman, sabr bilan kutib keldim sudni qarorini. Lekin men bitta narsa chiqib kelaveryapti, o'sha meros deb. Ular nima qilib yurgan, kimlarga borib, kimlarga chiqib nimalar qilib yurganlarni hammasini men bilaman. Nimalar ko'tarib bu ishni o'zlarining foydasiga hal qilish uchun. Mayli, lekin bir narsani aytib qo'ymoqchiman, meni yo'limga turmasligini, meni bunaqa g'ashimga tegib, meni bunaqa shaxsiyatimga tegib, onamni shaniga, o'zimni shanimga, amakilarimni gapirtirib chiqib bunaqa qilmasligini men tavsiya berardim bularga. Agar shu merosdan bular qo'rqishayotgan bo'lsa, merosni o'ylayotgan bo'lsa, bu narsalarni qilmasligini iltimos qilardim. Ya'ni aka sifatida. Aka sifatida emas, chunki men oldin ham aytganman, meros kerak emas, lekin bir insonni ha deb ezaversiz chiqib amakingizga yoki o'zingiz chiqib gapiraversiz, uni onasi unaqa, onasi bunaqa deb bo'xton yolg'onlarni gapiraversiz, hech qaysi farzandchi deb tura olmasa kerak bu narsaga, to'g'rimi? Unaqa da'vo ariza kiritish niyatim bo'lmagan, toki meni eng og'riqli nuqtamni bosmaguncha. Ya'ni meni og'riqli nuqtam onammi, shani onammi, sen qayerdan dunyoga kelgansan, kimdan dunyoga kelgansan degan gaplar уже odamni boshqa chora qoldirishmadi bular. Birinchidan bizi birinchi DNK topshirganimizda Hadisha Sulaymonovaga og'izdan so'lak olib topshirganmiz. U narsani kompyuter hisoblaydi. Biz buni so'radik, surishtirdik, o'zimiz ham nimaga bunaqa bo'lyapti deb. DNK vakili kelib sudga ham tushuntirib ketdi bu narsani. O'sha chislolarni har xil chiqqani, qaysidir familiyada qaysidir as qolib ketgani, bu bilasizmi, bu bandachilik yuzasidan haligi kompyuterdan chiqqan natijani qog'ozga pechat qilayotganda bandachilik yuzasidan qilinadigan ayrim xatolar. Haligi oyi 08 bo'lishdi, o'rniga 07 bo'lib qoldi. Haligi knopkalar yaqin turadi, bir-biriga bosilib ketishi mumkin-ku. A keyingi topshirgan o'sha birinchi topshirganimiz 94% bo'lgan, o'sha amaki jiyanligimiz, yaqinlikligi. Ikkinchi topshirganda biz qondan topshirganmiz. U qondi u qondi ham olib ular apparatga soladi. U million dollar turadigan Germaniyadan olib kelingan apparatlarni tekshirtiriladi buni. O'tda kameralar turadi. Bu nazorat ostida qilinadi bu narsani. Hech kim sotib ola olmaydi. Men bilmayman, qayerdan chiqdi bunaqa gaplar. Sud qaroriga munosabatim, men bizni vatanimiz, O'zbekiston vatanini, sudini adolatli ekanligini ko'rib o'zim ishonch hosil qilganman va ishonchim komil edi, adolat qaror